Yashil makon umummilliy loyihasi Buxoro viloyatida ham keng quloch yoygan holda hududlarni yanada obod etishda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Ko'kalamzorlashtirish va bog'lar barpo etishga qaratilgan hasharlarda Buxoro shahar ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasi xodimlari ham o'z hissalarini qo'shishyapti. Buxoro tibbiyot maskaniga kelar ekan, gulzorga aylangan bo'lsa, bu ko'rib buni o'zida bag'ri dili ochilib, shu kasalligining shifo topishiga ham bir sabablardan biri bo'ladi. O'zbekiston temir yo'llari orqali Buxoroga kirish darvozasi hisoblangan Kogon shahrida ham loyiha doirasida tizimli ishlar davom etyapti. Avvalo hudud iqlimiga mos ko'chatlar tanlanib, ularni parvarishlash choralari puxta ishlab chiqilmoqda. Kogon magistral gaz quvurlari boshqarmasiga qarashli 1 gektarga yaqin yer maydonida bugun viloyat va tuman tashkilotlari tashabbusi bilan manzarali bog' yaratishga kirishildi. Asosan mevali manzarali daraxtlar ekish tashkil qilindi. Qo'yilgan hamma mevali manzarali daraxtlarni parvarish bo'yicha xodim berkitib, buni kelgusida suv masalalari, ta'minot masalalari bilan ta'minlash bo'yicha alohida reja topshiriqlar, chora tadbirlar ishlab chiqamiz. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida daraxt ko'chatlarini o'tkazish ishlarida Olot chegara bojxona posti xodimlari ham faol ishtirok etib, chegara oldi hududlar obodonlashtirildi. Dolzar 40 kunlikda fuqarolarning faol qatnashishi, o'zining ko'chasi, mahallasini obod qilishi, bu ularning bugungi islohotlarga daxldorlik hissi nechog'lik yuqori ekanini amalda ko'rsatmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.